Halkımızın malakalı ve sıfatlı tıbbi hizmetlerden faydalanış imkaniyatını yine de kengaytiramiz. Havala bepul tıbbi yordamının kafolatlangan hacmi qonun bilan belgilanadi. Ajratilayotgan mablag'lar har bir bemorga yetib borish uchun davlat tibbiy sug'urtaga o'tishni tezlashtiramiz. So'nggi yillarda mamlakatimizda tibbiyot sohasida katta o'zgarishlar olib borilmoqda. Yurtboshimizning tibbiyot xodimlari bizning salomatligimiz posbonlaridir. Ularga xalq ishonishi, ular esa xalqni ishontira olishlari kerak degan fikrlari bilan so'zimizni boshlaymiz. Taftish o'z ijodiy jamoasi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro viloyati filialida bo'ldi. Markazning qabulxona bo'limi aholi uchun juda qulay tarzda yo'lga qo'yilganligini guvohi bo'ldik. Qabulxonada barcha mutaxassislar ishlashi uchun alohida qabul qilish xonalari, shokka qarshi palata, qizil, sariq va yashil hudud xonalari, diagnostik instrumental tekshirish xonalari mavjud bo'lib, ishlash uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Shifoxonaga 2022-yilda kelib tushgan murojaatlar 114546 tani tashkil etgan bo'lsa, 2023-yilda esa 130132 tani tashkil etgan. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialiga qabulxona bo'limiga murojaat qilgan bemorlar shoshilinch tibbiy yordam tizimiga moslashtirilgan 3-ta yo'nalish bo'yicha qabul qilinadi. Ya'ni bizda yo'lga qo'yilgan qizil, sariq va yashil hududlar orqali eng og'ir kelgan bemorlar qizil hudud orqali to'ppadan to'g'ri reanimatsion zalga qabul bo'limiga reanimatsion zalga qabul qilinadi. Nisbatan ahvoli stabil bo'lgan bemorlar sariq hududga joylashtiriladi va tekshirish usullari olib boriladi ishlar mutaxassislar tomonidan. Yashil hududga esa oddiy aholi, masalan, qabul bo'limiga kelgan, o'zini ko'rinishga kelgan bemorlar ko'rib, qabul qilib Neşerde kerakli xizmatlar tibbiy yordam ko'rsatiladi. Shifoxona bugungi kundagi zamonaviy davlatlarda mavjud bo'lgan ko'pgina uskunalar bilan jihozlangan bo'lib, bir qator yutuqlarga erishgan. Bu haqda shifoxonaning xirurgik reanimatsiya bo'limi mudiri, tibbiyot fanlari nomzodi Alisher Asqarovich Ibrahimov batafsil ma'lumot berib o'tdilar. Markazda barcha reanimatsiya bo'limlari birinchi qavatda joylashtirilgan, chunki eng og'ir kasallar keladigan, murojaat qiladigan bemorlar yuqoriga qavatga chiqarilmasligi uchun reanimatsiya bo'limiga joylashtiriladi. Operatsiyadan keyingi xirurgik korpusdagi operatsiya bo'lgan amaliyot o'tkazgan bemorlar hammasi xirurgik reanimatsiya bo'limiga joylashtiriladi. Mana bu xirurgik reanimatsiya bo'limi. Bo'lim mudiri mana Alisher Asqarovich Ibrahimov tibbiyot fanlari nomzodi. Bizning markazda reanimatsiya bo'limlari birinchi qavatda joylashgan. Ikkita reanimatsiya bo'limimiz, xirurgik reanimatsiya bo'limi, ikkinchisi neyro reanimatsiya bo'limi birinchi qavatda joylashgan. Bu iki bölümde juda ağır kasallar köp ötadi. Kirurgik reanimasyon operasyondan keyingi davrdagi bemorlar yotib davolanib bölümlerge köçürüledi. Endi bölümümüzde hozirgi paytda eng ağır operasyonlardan yurakka bo'ladigan operasyonlar bajarilyapti ve bu bemorlar hammasi bizning reanimasyon kirurgik reanimasyon bölümümüzge yotib davolanib ularga javob beriladi. Bular aorta korona shuntirovini zamonaviy texnologiyalar rivojlangan, masalan, davlatlarga qilinadigan operasyonlar bizni markazda ham qilinib o'tiribdi. Bizni markazga 2-3 ta depozitim transplantat buyrak peresatkaz operasyonu bajarildi. Qolgan xirurgiyada qancha ekstrani kasallar bo'lsa, bizni reanimasyon bo'limida yotib davolanib, joyiga javob beriladi. Bizni markazda nafaqat bizni markazning faoliyatida nafaqat shaharning aholisiga, balki butunlay shu viloyat kesimida bizani o'zimizning 12 ta tumanda subfilallarimiz bor. Tuman birlashmalari tarkibidagi o'zimizning bo'limlarimiz bor. Shu bo'limlardan ham og'ir kasallarni olib kelib, ko'chirib, mana shu bizni reanimatsiyalarda shug'ullanishadi va shu yerda davo top chiqishadi bemorlar. Yana bir narsani aytish kerakki, haqiqatan bizni markaz subfilallardan, rayonlardan ko'p kasallar, og'ir kasallarni ketirib, davolab, uylarga sog'-salomat yuboriladi. Ayniqsa, tug'ruqdan keyingi davrdagi bo'lgan bemorlarni hammasi perinatal sentrdan, boshqa roddomlardan, rayon roddomlardan og'ir operatsiyadan keyingi bemorlar homiladorlik bilan bog'liq bo'lgan asoratlarning hammasi bizni masalan markazda xirurgik reanimatsiya bo'limiga yotib davolanib ketadi. Filialda yangi zamon talablariga mos qabul diagnostika va operatsion blok binolari yangidan qurildi. Hamda 120 o'rinli davolash xirurgiya korpusi rekonstruksiya qilindi. Bundan tashqari 2023-yilda filialning 135 o'rinli yangi terapevtik korpus davlat byudjetlari asosida qurilib, o'z ish faoliyatini boshladi. Keyingi suhbat ikkinchi shoshilinch xirurgiya bo'limi mudiri Xojayev Komil Sharipovich bilan bo'ldi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filiali ikkinchi shoshilinch xirurgiya bo'limi 3 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bo'limda shoshilinch abdominal xirurgiya, shoshilinch urologiya, shoshilinch ko'krak qafasi jarrohligi amaliyotlari bajariladi. Biz o'tgan yilning o'zida bo'limimizda 2023-yilda 2200
64'te bimorga şaşırınç ameliyatla bacarıldı. Şu bacarılgın ameliyatlarını 40%'ını yukarı teknolojiyalı murakkab operasyonlar təşkil kıladı. Bu köpünce bimorlar yukarı teknolojiyaya, kam invaziv operasyonlar ve muhtaç bölgen bimorlar veliyatımız tumanlardan köçürülüp bizlere şu operasyonlarını bacarış için ama imkoniyat. Shifoxonada kardioterapevtik reanimatsiya bo'limi ham mavjud bo'lib, u juda qulay va kerakli barcha sharoitlarga ega ekanligini ko'rdik. Va asosiysi ko'pgina bemorlar bu yerdan xastaliklarga davo topishmoqda. Bu yerda hamshira bo'lib ishlayotgan Choriy va Dilfuza Oqmurodovna bo'lim haqida o'z fikrlarini aytib o'tdi. Markazimizda eng yaxshi bo'lim, kardiomassa bo'lim ochilgan, zamonaviy, har xil uskunalar, aparatlar bilan ta'mirlangan. Kasallarimiz bizlarda minnatdor bo'lib ketyaptilar. Prezidentimizga, Buxoro hokimligiga rahmatnoma aytamiz. Direktorimizga sharoitlarni bizlarga yaratib berganligi uchun rahmatnomalar aytamiz. Prezidentimizning shifokorlik xizmatini adolatli bajarsak, bu davlat bilan xalqning o'rtasida eng mustahkam ko'prik bo'ladi degan so'zlari bu yerda amalda ekanligini ko'rdik. Taftish uz Buxorodan maxsus tayyorlandi. Thank you.